Gugurt Show Redmi'ga almashtiruvdik. Gugurtni Qoraqalpog'istonda, Qoraqalpog'istondan chiqib ketmasdan turib. Ye, Xorbek aka, assalomu alaykum. Bugun olgan Redmi'mizni nimaga almashtiryapsiz? Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Masla-ku. Yengimi? Yengimi? O'shanga boqaman. Nima bo'lyapti o'zi? Qoraqalpog'iston nima qilyapsizlar? Ilhom. Ilhom aka, joningiz sog' bo'lsin. Odamlar ishonmasa-chi, ochaylikmi? Ochaveraymi? Давай. Plomba olinmagan. Давай. Qani? Voy, dod, Dubay esimga tushib ketdi. Voy! 200 so'mlik Google'dan qaranglar, bir kunda nimaga chiqib ketdi? Voy! Masla. Men rostdan kutmadim. Xorazmliklar endi maza qilar ekanda, aka. Осы видеоға лайк басып, коммент жазған адамға нанам ойнатып жіберемін. Xullas, komment yozinglar, o'rtoqlar. Kommentda kimni layk ko'p bo'lsa, o'shanga telefonni chiqartirib olamiz. 2 kunda chiqartirib olamiz. Да. Qarang hozir 1 2 3 deyman, Xorazm deysiz. Chunki bizning keyingi manzilimiz Xorazm. 1 2 3. Xorazm!